Mening hayotimda katta ta'sirini ko'rsatgan Payg'ambarimiz alayhissalatu vassalomning kimki Allohga bu ismi azam ila duo qilsa, Alloh u qulining duosini ijobat qilmaslikdan hayo qiladi deganlaridir. Ismi azam duosi. La ilaha illallohul azimul halim. La ilaha illalloh robbul arshil azim. La ilaha illalloh robbus samawati val ardi va robbul arshil karim. Siz ham bu duoni eng yaqin do'stlaringizga albatta yuborib qo'ying. Mening hayotimda katta ta'sirini ko'rsatgan Payg'ambarimiz alayhissalatu vassalomning kimki Allohga bu ismi azam ila duo qilsa, Alloh u qulining duosini ijobat qilmaslikdan hayo qiladi deganlaridir. Ismi azam duosi. La ilaha illallohul azimul halim.